Alloh hayotning manbai. Ha, Alloh hayotning manbaidir. U barcha jonzotlarga hayot ato qiluvchidir. Shunday ekan, uning o'zi hayotning mukammal suratiga ega bo'lishi turgan gap. Allohning hayoti abadiy bo'lib, u hech qachon yo'q bo'lmaydi. Hatto mudrak ham bosmaydi, yoki uxlab ham qolmaydi. Qur'oni Karimda bu haqida Baqara surasida aytiladiki, Allohu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatun va la nawm. Alloh undan o'zga iloh yo'q zotdir. U tirik va qayyumdir. Uni mudroq ham, uyqu ham olmas. Alloh yagonadir. Dunyoda faqat Allohning o'zigina ibodatga sazovor zotdir. Ya'ni bandalar faqat Allohning aytganini qilib yashamoqlari, faqat uning o'zigagina banda bo'lmoqliklari kerak. Faqat Alloh taoloning o'zigagina itoat qilmoqliklari, sig'inmoqliklari, bo'ysunmoqliklari va faqat undangina qo'rqmoqliklari kerak. Faqat Allohning shariatini, qonun-qoidalari, dasturi asosida yashamoqlari kerak. U tirikdir va qayyumdir. Yagona Allohning tirikligi o'zigagina xos alohida hayot bo'lib, bandalar hayotiga o'xshash boshqa maslardan berilgan emas. Bu hayot azaliy va abadiydir. Boshlanish chegarasi ham, tugash chegarasi ham yo'qdir. Allohning tirikligi hech bir jihatdan bandalarning hayotiga o'xshamaydi. Allohning qayyumlik sifatining ma'nosi Alloh tabaraka va taolo har bir narsa ustidan turuvchi ekanligi va har bir turuvchi narsa uning sababidangina turishidir. Shu bilan birga Allohning turishi boshqanikiga o'xshamaydi va doimiydir. Bu sifat shu darajadaki, uni mudroq ham, uyqu ham olmas. Ya'ni u doimo sergak. Bir lahza ham uning turishligi susaymaydi. Qur'oni Karimda borliqdagi barcha tirik narsalarning va Allohning sifati qisqagina ibora bilan to'liq ta'riflab berilgan. Rahman surasida aytiladi: Kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha jonzot foniydir. Ulug'lik va ikrom egasi Robbingning o'zigina boqiydir. Ushbu ikki oyat eng ulkan hayotiy haqiqatni aks ettirgandir. Bu ham bo'lsa, yer yuzida hech bir jonzotning boqiy qolmasligidir. Bu haqiqat oldida inson ojiz, boshi egik. Uning qo'lidan hech narsa kelmaydi. Navbatma-navbat kelib, birin-ketin ketaveradi. Shunday ekan, o'tkinchi dunyoga berilmay, Allohga ibodat qilishga urinmoq lozim. Chunki faqat Alloh taoloning o'zigina boqiydir. Alloh boshqalar, insonlar, hayvonlar va har xil jonzotlarga o'xshab ovqatga muhtoj emas. Bu haqida An'om surasida shunday deyiladi: Qul ag'ayrallohi attakhidhu valiyan fatiris samawati val ard va huwa yut'imu va la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam va la takunanna minal mushrikin. Sen Allohdan o'zgani vali do'st qilib olamanmi? U osmonlarni, yerni yaratguvchidir. U taom beradi va taomlanmaydi deb ayt. Sen men avvalgi taslim bo'luvchi bo'lmoqqa amr qilindim va menga hech mushriklardan bo'lmagin deb aytildi deb ayt. Inson faqat Allohnigina o'ziga vali, mavlo, yo'lboshchi, yordam beruvchi qilib olmog'i lozim. Chunki u osmonlar va yerni yaratguvchidir. O'sha yaratguvchi zotni
osmonlar u yerning bag'ridagi jamiki narsalarning moliki egasi bo'lgan zotni qo'yib kimni vali qilib olish mumkin? U taom beradi va taomlanmaydi. Agar bu dunyoda yashashga imkon beruvchi zotga ibodat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ish ham Allohning o'zigagina tegishlidir. Bu dunyoda mahluqotlarga haqiqiy taom beruvchi faqat Allohning o'zi xolos. Bundan boshqa narsalar o'zlari birovga taom bera olmaydilar, balki o'zlari taomga muhtojdirlar. Alloh esa barchaga taom bergani bilan o'zi taomga hojatmand emas. Men avvalgi taslim bo'luvchi bo'lmoqqa amr qilindim. Taslim bo'lish mukammal musulmon bo'lish ma'nosini anglatadi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xitob qilib, bu kishidan o'z dinlariga bir oz bo'lsa-da yon bosishni so'rab turgan mushriklarga qarshi ochiq oydin tarzda islomdan boshqa yo'lga yurmasliklarini e'lon qilishini buyurmoqda. Menga hech mushriklardan bo'lmagin deb aytildi deb ayt. Ya'ni Alloh amr etdi. Zinhor va zinhor shirkka yaqinlashib bo'lmaydi. Mana shu oyat ila islom dini butparast din pechvolarining butlariga atab, ularning huzurlarida qurbonlik so'yishga kishilarni buyurishlari noto'g'ri ekanligini o'qitiradi. Qiringan qurbonliklarni o'sha butparast din pechvolari o'zlari yeydilar. Chunki Alloh hech narsa yemaydi. Ushbu haqiqat bilan Qur'on qadimda ko'pgina xalqlarni shunday botil amaldan ozod qildi. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, bu oyatlar bilan Qur'on dinga ta'na yetkazuvchi ba'zi dinsizlarning og'zini ham bog'laydi. Qur'on aytadiki, Alloh xotinga yoki bolaga muhtoj emas. Bu bilan islom ba'zi bir aldamchilarning biz Allohning bolalarimiz yoki yaqin kishilarimiz deb sodda kishilarni aldab o'z foydalariga ishlatishlaridek yomon odatning yo'lini to'sadi. An'om surasida shunday deyiladi. Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه. U osmonlaru yerni yo'qdan bor qilguvchi zotdir. Uning xotini bo'lmay turib bolasi qanday bo'lsin? U hamma narsani o'zi yaratadi va u hamma narsaning yaxshi bilguvchidir. Ana o'sha Alloh sizning Robbingizdir. Undan boshqa ibodatga sazovor zot yo'q. Bu har bir narsaning yaratguvchisidir. Bas unga ibodat qiling. Allohning yaratuvchanligi o'ziga xosdir. Bor narsalarni bir-biriga chatishtirish yaratuvchilik emas. Asli yo'q narsani vujudga keltirish yaratishdir. Allohning yaratuvchiligi ham shunday. U osmonlar u yerni yo'qdan bor qilguvchi zotdir. Bir vaqtlar osmonlar ham, yer ham, ularning bag'ridagi narsalar ham umuman yo'q edi. Alloh taolo ularni yo'qdan bor qildi. Mushriklarning ilohlari nimani yo'qdan bor qilibdi? Holbuki ularning o'zi ham yo'q edi. Ularni ham Alloh bor qilgan-ku. Uning xotini bo'lmay turib, bolasi qanday bo'lsin? Ota bola, ota o'g'il, qiz kabi nasl haqida gap ketganda, hammaga ma'lum va mashhur qoidalar yodga keladi. O'g'il qiz paydo bo'lishi uchun otaning o'zi kifoya qilmaydi. Balki ona ham bo'lishi kerak. Xudoning o'g'li bor, qizi bor deyayotganlarga, uning xotini ham bormi desang, yo'q dedilar. Xo'sh, xotini bo'lmasa qanday qilib bolasi bo'ladi?
bu oddiy va tabiiy savolga javob bersinlar. Bera olmaydilar. Javobni Qur'oni Karimning o'zi beradi. U hamma narsani o'zi yaratdi va u hamma narsani yaxshi bilguvchidir. Alloh hamma narsani, jumladan Iso, Uzayr va farishtalarni ham o'zi yaratgan. Shuning uchun ulardan hech biri unga o'g'il yoki qiz bo'lishi mumkin emas. U hamma narsani yaxshi biladi. Uning bilgani bilgan. Alloh hamma narsani yaratdi. Shuning uchun hammaning egasi ham o'zi, hammaga rizq beruvchi ham o'zi. Ana o'sha Alloh sizning Robbingizdir. Ana shu sifatlarga ega Alloh siz odamlarning ham Robbingizdir. Rob tarbiyachi ma'nosidadir. Rob tarbiyachi hammaning rahbari, yo'l ko'rsatuvchisi va sultoni bo'lmoq demakdir. Ushbu sifatlarni yoki ulardan birortasini inkor etuvchi, bu xususiyatlar Allohdan boshqani haqqi deb biluvchilar kofir bo'ladi. U Allohdan boshqani o'ziga rob qilib olgan bo'ladi. Undan boshqa ibodatga sazovor zot yo'q. U o'zi yolg'iz yaratgan, yolg'iz o'zi molik bo'lgan, yolg'iz o'zi rizq bergan va yolg'iz o'zi rahbar bo'lib, yolg'iz o'zi yo'l ko'rsatguvchidir. Yolg'iz o'zi sulton bo'lganidan keyin ibodatga sazovor ham yolg'iz o'zidir. Bandalar faqat unga ibodat qilishlari kerak. Ya'ni unga sajda qilishlari, aytganlarini bajarishlari, qaytarganlaridan qaytishlari va faqat uning roziligini topish uchun harakat etishlari lozim. U har bir narsaning yaratuvchisidir. Biror narsani Allohdan boshqa zot yaratgan, yo'qdan bor qilgan bo'lsa, bugungacha xabari chiqar edi. Ko'z o'ngimizdagi son-sanoqsiz narsalar borligi haqiqat. Xo'sh, bular qanday paydo bo'ldi? O'z-o'zidan paydo bo'lib qoldimi? Unday deyilsa isboti qani? Dunyoda o'z-o'zidan paydo bo'lgan biror narsa bormi o'zi? Dunyoda kim dunyoda o'z-o'zidan paydo bo'lgan narsa bor dersa, bu faqat ushbu g'oya sohibining aqli zaifligiga dalolat qilguvchi bir fikrdir. Ba'zilar dunyo azaldan mavjud edi deydilar. Bu fikr, ya'ni azaliy mavjudiyat faqat Allohgagina xos. Shu ma'noda to'g'ri fikr. Ammo dunyodagi boshqa mavjudot hammasi asta-sekin tugab borayotgani dunyo ahliga ma'lum. Hatto quyosh harorati ham yil sayin pasayib borayotgani ilmiy haqiqat. Tugab borayotgan narsalar esa hech qachon azaliy bo'la olmaydi. Demak, yagona to'g'ri fikr dunyodagi jamiki narsalarni yaratuvchi azaliy zotning mavjudligidir. U zot har bir narsaning yaratuvchisidir. Shuning uchun u zot faqat insonning emas, balki butun olamning Robbi hamdir. Bas unga ibodat qiling. Ya'ni faqat unga bo'yin egin, itoat qiling va uning hukmiga yuring.